Kung Fu Ustası. 3 yıldan son. Tahmini 13 yarımda can vergen. Hanım geldi. Hanım, bu tarım sen. Tarım Fuving, cinayet kadar obalı. Ulu Kinsum, boş karmadan. Yaxşı, bu tamam. İş menge topşırıldı. Avto halokatning sababini aniqlash uchun atrofda o'rnatilgan kameralarni tekshirishni tayinladim. Mashinadan hech nima topilmadimi? Haydovchi o'rindig'idan qora dori topildi. Jasad qayerda? G'oyib bo'ldimi? Tunnelda. Glock 17. Qotil quroli mi? Yo'q. To'poncha jabrlanuvchiga tegishli bo'lgan. O'q otilgan, ammo qurbonlar yo'q. Taxminan 3.5 da jon bergan. Tahlil natijalari uni shu yerda o'ldirilganligini ko'rsatmoqda. Shafqatsizlarcha. Mana qarang. O'n qo'liga razm soling. Ko'krak qafasidagi suyaklar ham singan. Jag' qismiga ham og'ir zarbalar berilgan. Chanoq ham qattiq shikastlangan. Halokat tufaylimi? Yo'q. Natijalar uni qo'l bilan berilgan zarbalar ekanligini tasdiqladi. Tomog'iga qarang. Bir qarashda hujum alomatlari sezilmaydi. Boisi u ichki tomondan shikastlangan. Qaldirg'och? Stanley qamoqxonasi. Kaftini musht qilishga urinib ko'r. Bo'lmayapti. Urinyapman. Havo o'zgarsa ham og'riq kuchayishni boshlayapti. Ichki shikastlanish jiddiy bo'lgan. O'shanda shifokorga ko'ringaningda shu darajaga bormasdi. Men buni atay qildim. Chandiqni qo'limda qolishini istadim. Har gal uni ko'rganda qizim uchun olgan qasosimdan faxrlanish uchun. Ha, ha, bo'lmasam-chi. Ko'rishguncha. Uni qaray-a. Endigina qamalgan o'sarni o'zi-ku. Ketamiz. Tura qol. Tursang-chi, ketyapmiz. Yo'qol. Yo'q, yo'q, ketyapmiz. Uzr, biz ketdik. Yo'qol bu yerdan. Kimga aytdim? Tur. Hoy. Bo'ldi endi. Kechirasiz, mana ketdik. O'tir. Yaxshi. Mana gazeta o'qi. Ertalab Susbury yo'lagida qotillik ro'y berdi. Jabrlanuvchining jasadi bir nechta jarohatlar bilan topilgan. Uning ismi McQueen Yan edi. U Nahang Yang laqabi bilan mashhur bo'lgan. Ko'p marta sudlangan. Politsiya voqea joyidan qoradori ham topgan. Mazkur qotillikni qoradori savdosi bilan bog'liq degan taxminlar ham yo'q emas. Bu ish bilan hozirda inspektor Luk Yun Sum shug'ullanmoqda. Sir, qo'ng'iroq qilib olishim kerak. Hozirning o'zida. Pushanga. Bo'lmasam-chi. Tez bo'laman. So'z beraman. Istasang telefonni sotib ol. Bo'la qol. Iltimos qilaman, sir. Rasmiy ravishda zobitga talabnomangni yoz. Shunda navbatga qo'shilasan faqat shu yo'l bilan. Lekin bu shoshilinch. Hamma shunday deydi, lekin ko'rsatmalarga qat'iy amal qilinishi lozim. Joyinga bor. Tezroq. Bo'la qol. Sir, iltimos qilaman. Bir martagina, sir, eshityapsizmi?
Luk xonimni ko'rmoqchiman. Qidiruvga oid muhim ma'lumotim bor. Xo'p bo'ladi. Balki qahva bilan shirinligan berarmiz, ha? Ko'ngillari yana nimani tusaydi? Bemalol buyurtma beravering, bajaramiz. Xaratakani hammomda bir yoqli qilamiz. Hay, nimalar bo'lyapti? Hoziroq bastinglar, to'xtanglar. Pastga, tiz cho'k. Senga aytyapman, tiz cho'k dedim. Pastga. Luka Venson bilan gaplashishim kerak. Eshityapsizmi? Unda muhim gapim bor. U namunali mahbus. So'nggi 3 yilda tartibga amal qilib kelgan. Lekin kecha sizni so'radi. Rad etilganida esa janjal chiqarib mahbuslarni do'pposlagan. O'zini g'alati tutdi. Hayron qoldim. Neştasını urdu. 17 kişini. Aç. Hanım. Jabrlangan 17 mahbusga sigaret olib bera olasizmi? Keyingi safar qaytaraman. Albatta qaytaraman. Keyingi safar? Yana kelasiz. Bir paytlar Nahangyon bilan olishganman. Qotilni bilasizmi? Ha, bilaman. Uni taniysizmi? Yo'q. Lekin fikrlarini bilaman. Bu boshlanishi. Buni qayerdan bilasiz? Oddiy jangda birovni shunchaki urmaysiz. Agar raqibimni jangda bexos o'ldirib qo'ysam, javobgarlikdan qochmagan bo'lardim. Oddiy qasos bo'lganda u to'pponchadan foydalanardi. Lekin bu tarzdagi qasos qotil jangni istashini anglatadi. Bu sizga g'alati tuyulmayaptimi? Nimani o'ylayotganini bilaman. Meni ozod etsangiz, uni tutishda yordam beraman. Bizni yordamingizga muhtoj deb o'ylayapsizmi? Uni fikrlarini bilishingiz ehtimol shunchaki cho'pchakdir. Yelka tana gergashadi, tirsak tizzaga bog'liq. Qo'llar oyoqqa. Mahkam ushlash, yengil ushlash harakat qurolga aylanadi. Unga faqat chinakam jangchi bas kela oladi. Odam qurolga aylanganda yurak miyani to'ldirib, miya quvvatlanadi. Quvvat qudrat kasb etadi. Ikki kuch tashqi olamga chiqadi. Quvvat manbai cheksiz imkon degani. Buni anglamaguncha uni tuta olmaysiz. Nimalar deyapsiz? Men ko'plab jinoyatlarni ochganman. Jangchi bo'lganingiz bilan bu ishni ocha oladi degan emas. Jiddiyroq sabab topishingizga to'g'ri keladi.
Don Sirtin, Tarkin Yu, Chokipo, Yun Sin Yen, Fon Pan Kei, Usen Tai, Kon Pan Puk, kishilardan biri uni navbatdagi qurboni. Joyingga o'tar. O'tir dedim. O'tir. Ana shu shaxslarni o'rganib chiq. Hammasinimi? Xaxumoni ham. Xo'p, xonim. Xitoy operasi jangdagi 5 g'alaba. Tarim Kinyu. San'at ko'rgazmasi markazi. Yil avval Tarim Kinyu ismli odam Osiyoning bir qancha mohir jangchilarini mag'lub etgan. Uni tengsiz jangchi deb hisoblashgan. Keyinchalik u buni yig'ishtirdi. Oddiy rassomlikni tanladi. İsmim Feng Yusao. Sen bilan bellashish uchun keldim. Faqat bir kishi tirik qoladi. Yo sen, yo men. Kelishdik, ha? Bu yerdan ket. Yoqsa attang qilasan. Balki boshlarmiz. Oyoqlaringda muammo borga o'xshaydi. Lekin bu nuqsoningni yo'qotish uchun anchagina mashq qilgan ko'rinasan. Ularni sinash uchun tavakkal qilishga ham tayyorsan. Mayli, sinab ko'ramiz. Mayli, sinaymiz. Sirtin, Tarkin Yu, Usin Tai, Hyun Pun Tak ularni tekshirdik. Hech nima chiqmadi, ular oddiy fuqarolar. Jang san'ati bilan shug'ullanishganmi? Tekshirish kerak. Lekin bu juda qiziq. U bir paytlar jang san'atidan dars bergan. Uni minglab shogirdlari bo'lgan. Hammasi yaxshi natijaga erishgan. Gonkongda ham undan qo'rqishadi. Boisi, janglarning birida u raqibini o'ldirib qo'ygan. Shu tufayli 5 yilga qamalgan. Keyin uning maktablari bekitilgan, shogirdlari tarqab ketgan. Bor gap shu. Shuni bil oldik. Xonim, muammo chiqdi. Tezkor xabar tufayli dasturimizni to'xtatamiz. Bugun tongda san'at markazida qotillik ro'y bergan. Qurbonning shaxsi aniqlandi. U ko'rgazma musavviri Tarim Kinyu bo'lgan.
Meni ozod qilsangiz, uni tutishda yordam beraman. Uni fikrlarini bilaman. Jiddiyroq sabab topishingiz kerak. Don Sertik. Talkin Yu. Kishilardan biri navbatdagi qurbon. Yana qaytasiz. Talkin Yu. Oyog'ini sindirishganmi? Bu muhimmi? U taekvondo ustasi bo'lgan. Oyog'ini sindirishgan. Makven yan tajribali bokschi edi. Uni qo'l bilan urib o'ldirishgan. To'g'ri aytdimmi? Meni ozod qiling, sizga yordam beraman. Yo'qsa qurbonlar ko'payadi. Az kaldı. Cideyem az. Xitoy operası. Jangdagi 5 g'alaba. Wong Chit. Rahmat, xayr. Xayrli kun. Xayrli kun. Bu vaqtinchalik ozodlik ruxsatnomasi. Shu ondan politsiya nazoratidasiz. Bu yerda telefon bor. Uni o'chirmang. Istalgan vaqtda qo'ng'iroq qilishimiz mumkin. Ishni yopmagunimizcha ozodlikda bo'lasiz. Hammasi tugagach yana turmaga qaytasiz. Muhlati esa o'zingizni tutishingizga bog'liq. Ozodlikdasiz. Qanday yordam bermoqchiligingizni aytarsiz balki? Qotilning harakatlari jang san'ati tartibiga o'xshayapti. Avval qo'llar, keyin oyoqlar. Ichki quvvat manbaidagi me'yor esa qurol. U faqat tartibga amal qiluvchi jangchilarni nishonga olgan. Mana shunisi ahamiyatli. Keyingi qurbon kim unda? Mangokka boramiz. Tatu salon. Mangok. Yopildik. Ertaga keling. Bu jinoyat joyidan topilgan. U haqda nima deya olasiz? Nimaligini bilmayman. Siz aytgandek bo'lsa, qo'llar, oyoqlar va bu banchitmi? Shundaymi? Uch yil avval murabbiy edi. Ko'tar! Ko'tar! Chetga o'ting, yo'l bering. Yana biroz ko'tar. Qo'llariga qarang. Bolg'a bilan majaqlanganmi? Ha, bu og'ir zarbalar alomati. Kim bu usul? Agar qotil o'sha bo'lsa, bu uni jang san'atini mukammal ekanligini anglatadimi? Bo'lishi mumkin emas. Sen bilan olishamiz, bittamiz tirik qolamiz. Ah!
Unga tegmang. Ko'zini yopmoqchiman. U do'stim edi. Do'stim. To'xta. To'xtang. Bu janub tomondan harakatlanyapti. Qurshab oling. Xonim, binoni tekshirib chiqdik, lekin uni topa olmadik. Foshan. Qo'ng'iroqlaringizga javob bera olmayman. Xabaringizni tovushli signaldan so'ng qoldiring. Seni. Ozodlikdaman. Hozir Foshanga ketyapman. Rahmat. Altı tolkun koşulması. Ustoz, xato qildim. Boshqa maktab o'quvchilarini mag'lub etyapman deb o'ylardim, lekin bundan faqat muammo chiqardi. To'satdan raqibimni o'ldirib qo'ydim. Va tavqullanatga duchor bo'ldim. Meni kechiring. Thank you.
Buni sen uchun qildim. Bu seni ofatlardan saqlashiga umid qilaman. Buni qayerdan olding? Bir necha oy avval maktabimizga bir odam kelgandi. Yoshi 30larda. Oqsab yuradi. U buni senga berib qo'yishimni so'ragandi. Hammasi joyidami? Ochig'i hozir politsiya bilan hamkorlikda ishlayapman. Bu ishimga bog'liq o'xshaydi. Tashvishlanma. Amin mısın? Ha, hammasi joyda. Aytgancha, Tofukning bilan ko'rishasam, bu haqda so'rashing mumkin. Ertaga borishimiz mumkin. Mayli, yotib uxla. O'zing ham, xayrli tun. Xayrli tun. Jinoyat sodir etilgan hududlardan bir jism topilgan. Politsiya bu matohni qotil atayin qoldirib ketganiga amin. Bu haqda ma'lumotga ega bo'lsangiz, iltimos zudlik bilan politsiyaga xabar qiling. Nomas qoldi. Juda yomon. Yoqimli ishlaha. Rahmat. Rahmat. Qaldirg'ochlar avvallari faqat hashamatli uylarga in qurgan. Hozir oddiy odamlarning uylarida ham ularni uchratasiz. Bu tog' qaldirg'ochi. Zin sulolasi davrida Pekinda tez-tez jang san'ati bo'yicha musobaqalar o'tkazilib turilgan. Mag'lub bo'lganga harbiy vazirlik tomonidan shunday qaldirg'och haykalchasi berilgan. Bu uning soxta nusxasi. Haqiqiysi esa kumushdan yasalaridi. Narx ham yaxshi bo'lgan. Ha, juda. Bu yupatuvchi sovg'amidi? Mazkur sovg'aning o'z ma'nosi bo'lgan albatta. Bu ularning og'ir mehnatini e'tirof etuvchi belgi edi. Aslida bu jang san'atini tahqirlovchi vosita vazifasini o'tagan imperator binosi panohida yashovchi qaldirg'ochlar kabi. O'zi nega bunga qiziqib qoldingiz? A? So'rasam maylimi? Shafqatsiz xotin har gal o'z qurboni yonida shu haykalchani qoldirib ketgan. O'zi oqsab yuradi.
qo'shimcha qilmoqchimasmisan? Bor gap shu. Men ham borini aytdim. Rahmat janob. Yordamingizdan minnatdormiz. Xayr. Ha. Uni esladim. 6 yil avval u bu yerga kelganda meni jangga chaqirgan. Biz olishdik. U yutdi, keyin menga ham shu matohni qoldirib ketdi. Ismi ham g'alati edi. Tarixiy Fung Yu Sao, oyoqlari tug'ma nuqsonli edi. Bir ikkinchisidan kaltaroq. Ammo shunga qaramasdan u tinimsiz mashq qilganga o'xshaydi, chunki jang mobaynida bu nuqsonlar aslo sezilmasdi. Bunga ishonish qiyin. Ha, bor gap shu. Uni qayerdaligini bilmaysizmi? U xotini bilan yashardi. Tuk Wild Lane. Xonim? Kim bu? Ahumo. Qayerdasiz? Bizdan qochib ketdingiz, shundaymi? Qotilning izini topdim. Ruxsatsiz qochib ketish jiddiy jinoyat. Uni yana qamab qo'yishim mumkin. Ishga jang san'ati aralashgan. Buni biz yordamsiz uddalolmaymiz. Qotilni tutganimizdan so'ng u baribir joyiga qaytadi-ku. Bu haqda ishdan so'ng gaplashamiz. Sui Kwai La. Kechirasiz. Bu yerda hech kim yo'q, chiqishingiz mumkin. Tayi muhojirlik xizmati bilan bog'lan. Xo'p, xonim. Siz chiqib tepani tekshiring. Xo'p, bo'ladi. Siz shu yerda qoling. Kech nimani ushlamang. Hamma yerni tekshirdik. Bu yerda anchadan beri hech kim bo'lmagan. Ijarachi Shin Siu bu yerda Fun Du Xiao bilan bir vaqtlar birga yashagan. Bu ayol gumondagi shaxsni tanirkan. Uni ismi Fung Yu Sao. Shin Siu uni rafiqasi. Ular bir-birlarini qattiq sevishgan. Xotini tuzalmas xastalikka chalingach, o'tinmay mashq qilishni boshlagan. Sokinlik va qalb xotirjamligiga erishish uchun voqelikni sinchkovlik bilan kuzataman. Dastlabki holatimga qaytishim uchun bu juda muhim omil hisoblanadi. Men uchun belgilangan qismatni anglagan chog'imdagina abadiy nurafshon baxtga erishgan bo'laman. Bir gal uni tomda ko'rganman. U nima bilandir yuzini ishqar edi. Keyin esa uni yuzi qonay boshladi. Esdan og'ib qolganmi nima balo deb o'yladim. U mashq qilgan. Bu qadimiy usul. U o'tkir qirrali dengiz tuzini ishlatgan. Bu bilan yuz terisini yanada bardoshli qilmoqchi bo'lgan. Bundan yuz ko'p zarbalarni ko'taradi. Sonlarini xatarli qurolga aylantirgan. Muhabbatimni yo'qotgach, bu olamda yolg'iz qoldim. Endi jang ustalarini yo'q qilaman. U faqat murabbiylarni yo'q qilmoqchi. Eng zo'ri bo'lishga qaror qilgan. Bir necha oy avval ketishlari kerakligini aytishgandi. Dankongda qandaydir ishlari bor ekan, ijara pulini berib ketishdi. Xonim,
bir narsa topdik. Muhojirlik xizmati bilan bog'landim. Ular Shansiyuni tanishganini aytishdi. Sababi unga nogironlar aravachasida bo'lganligi uchun ko'maklashishgan ekan. Gonkong muhojirlik xizmati bilan ham bog'landik. Hujjatlarda Shinsiyu Gonkongga Foshandan kelganligi ko'rsatilgan 3 oy avval u yog'iga izni yo'qotdik. 6 yil avval Fung Siu Sao ruhiy kasalliklar shifoxonasida davolangan ekan. Uni Gonkongga kirganligi haqida esa ma'lumotlar yo'q. U juda ehtiyotkor. Iz qoldirmaslikka harakat qiladi. Ishonchim komil. U rejaga puxta tayyorlangan. 6 to'lqin qo'shilmasi. Ular bilan birga qaytishim kerak. Kelishuv shunday bo'lgan. Shandonga borishim mumkin. Choy tog'amnikiga. Iltimos. Ketishing kerak, quloq sol. Fung Yusao bilan kurashgansan. Chandiqlaring buni tasdiqlaydi. O'zingni himoya qila olmadingmi? Nega? To'g'ri tushunsang chaqir. Qotilni topmagunimizcha Shandonga borib turishing kerak. Mayli. Lekin chindan ham men haqimda qayg'ursang, doim yonimda bo'larding. Nega tushunmaysan? Sin Ying, Gonkong politsiyasi nomidan sizdan yordam so'rayman. Nima? Lekin xonim, men Li xonimga xabar berib qo'yishim mumkin. Yo'q. Keragi yo'q. Keragi yo'q, xonim. Bunga uni aralashtirmang. U biz bilan bo'lsa, siz ham chalg'imaysiz. Xonim, qayting. Nega axir? Xonim. Qurolni olish shart emas edi. Har kuni mashq qilishim kerak. U otamga tegishli edi. Unzur xonim, u bu matohni o'zi bilan doim olib yuradi. Keyingi nishon kim? Keyingi usulda qurol aralashadi. Shunday bo'lsa, navbatdagi nishon Chan Pan Kun bo'ladi. U qilichbos. Shon Wong. Xonim, barcha diqqat bilan tayyor turibdi. Ko'chalar nazoratda. Yaxshi, hushyor turing. Janob Cho, bugun kechlik qilmaysizmi? Bugun rafiqam bilan ovqatlanmoqchiman. Shu oshpaz mohir qilichbozmi? Bir paytlar u bir zarba bilan bir nechta raqibni qaytib turmaydigan qilib qulatardi. Ustoz Chan. Buni tatib ko'ring. Ishlar qalaymo? Yaxshi, mana rahmat, tanishing. Bu Luk xonim. Marhamat, o'tir. Taomimni tatib ko'r. Senga yutqizganimga ham ancha vaqt bo'ldi, a? Shundaymi? O'shanda bir omad kelgan. Axir 3 yil mashq qilmagan edim. Men istasam ham mashq qila olmayman. Qara. Bu qanday bo'ldi? 2 yil avval avtohalokatga uchradim. O'shaning asorati. Maktab nima bo'ldi? Esingda bo'lsa, bir shogirdimni mag'lub etgandim, keyin u o'z ustida ishladi. Maktabni unga topshirdim. U yerga kam boraman. Xung Ipga topshirdingmi? Keyingi sahnada mototsikl harakatini olamiz. Keyin kamera pastga tushadi. Bezorlar esa chap tomondan kelishadi. Tushunarlimi? Nega jimsiz? Tushundik. Sencha. Men ham. Yaxshi, tayyorlaninglar. Kim buni tushirdi? Arqonni kim o'zida? Bu yana kim bo'ldi? Kim bu ovsar? Yo'qating uni. Hoy oshna, ket bu yerdan. Hoy! Hoy! Aralashmang. Keting.
Qochdik bu yerdan. Ketdik. Haqiqiy kung fu ustasi shunday bo'ladi. Tog'dek mustahkam, sherdek dovyurak. Ha, sen mohir qilishboz eding. Keyin barini tashlading. İste'dodingni qadrlamading. Seni jangga chorlash uchun keldim. Tahlil natijalariga ko'ra, qurbon tanasiga o'tkir tig'li qurol bilan 14 marta zarba berilgan. O'lim sababi aorta kesib tashlangan. Xonim. Xunipning qilichidan faqat uning barmoq izlarini topdik. Shuningdek, oz miqdorda qon tekkan mato parchasini ham. Mana, qarang. DNK natijalarini solishtirib ko'ring. Biror nima topsangiz xabar qiling. Xo'p, xonim. Qo'llar, oyoqlar, qurshovlar va qurol. Keyingisi nima? U nimaga erishmoqchi o'zi? Keyingisi kim? Nega u raqiblarini o'ldiryapti? Nima uchun? Faqat savdoga bunday tubanlikka borishi mumkin. Telba. Sen ham raqibingni o'ldirgansan. Bexosdan bo'lgan. Buning uchun jazoimni olyapman. Eshitaman. Bu Li Yangchuo. So'nggi uch qotillik gazetaning bosh sahifasida chiqdi. Ammo kechagisi esa hammasidan oshib tushdi. Olomon shov-shuv ko'targan. Qachongacha ishni cho'zasizlar, ha? Shuni bilmoqchiman. Sir, uni izini topganmiz. Natija bo'lmasa bunaqa izlardan nima foyda? Jadal sur'atda ishlamayapsiz. Bu ishni tezroq yopishingizni qat'iy talab qilaman. Tezroq. Menga 72 soat bering.
Yaxshi, 3 kun muhlat. Agar udalay olmasangiz, bariga o'zingiz javob berasiz. Kechiring. Xun ibn o'ldirishini bilmagandim. 10 yil qamoqda edim. Bu vaqtda ko'p narsa o'zgaribdi. Agar 3 kun ichida uni tutmasak, meni boshqa joyga o'tkazishadi. Seni esa to'g'ri qamoqqa yuborishadi. Har qalay unga yaqin qoldik. Fung Yusao yana bir qotillikni sodir etmasdan uni qo'lga tushirishimiz shart. Agar qilichdagi qon Fung Yusao'ga tegishli bo'lsa, demak, u yaralangan. U jarohatini muolaja qilgunicha biroz vaqt o'tadi. Bu orada esa navbatdagi nishoni kimligini bilishga harakat qilaman. Tez orada ozodlikka chiqasan. O'shanda sen bilan ham olishaman. Ser, bir savolim bor. Ser. Xaxuma ozodlikdami? Uni qotilliklarga aloqasi bormi? Unda ma'lumot bormi? Nega politsiya mustaqil ish yuritmayapti? Biz qotilni iziga tushganmiz. Bir qancha dalillarimiz ham bor. Hozircha bu haqda to'liq xabar bera olmaymiz. Aytishlaricha qotilning nishoni faqat jang san'atining mohir ustalari ekan. Yaqinda mashq qilishni boshladim, demak, hayotim xavf ostidami? Ha, nega kulasizlar? Axir bu jiddiy masala. Iltimos, ko'proq ma'lumot bersangiz. Ser, qayting, yana savolimiz bor. Ser. Salom, yaxshimisiz, janob? Xonim, Fung Yusao uydan topilgan metal buyum, qildirg'och haykalchasi yasalgan metal bilan bir xil ekanligi aniqlandi. Xonim, qurbonni libosida dengiz tuzi borligi aniqlandi. Natriy tarkibini o'rganib chiqing, tahlil natijalarini qiyoslang. Xo'p, xonim. Bu Fung Yusao. Xaxumon chaqirib bering. Bu Fung Yusao. U Xaxumon bilan gaplashmoqchi. Hududni aniqlang. Xo'p, xonim. U bilan gaplash. Bu Xaxumo. Xamodan chiqishingga yordamlashganim uchun rahmat aytmaysanmi? Hammasini tushunding. Qo'llar, oyoqlar, qurshovlar va qurol. Ichki quvvat manbaidagi me'yor xatarli qurol. Kurashni istasang, hech bir qamoqxona seni ushlab tura olmaydi. Xonim, uni topdik. Sim Sha Sui. Kirishing. Tezkor hujum bo'lma, olg'a. Taomda jahlimni chiqarding. Yana ushlashganimizda bundan xursand bo'lasan degani umiddaman. Balki bunda yordam berarman. Sevgan kishing halok bo'lsa nima bo'ladi? O'shanda hammani o'ldirishga tayyor bo'lasan. Shuni aniq bilaman. Ichingdagini topdim. Sen birinchi bo'lasan, ablah. Axir aytdim-ku. Meni to'xtatishning yagona yo'li o'ldirishdir. Bo'lim shu yerda. Hamma joyiga tez-tez. Bu yerda hech kim yo'q. U yana qochib ketdi.
U sen haqingda bilgan ekan. Demak, sen yinqni ham biladi. Endi u bilan seni qo'rqitmoqchi. Sen haqingda hamma narsani biladi. Shoshmang. Uni nishoni jang ustalari, albatta men ham biladi. Mendan shubhalanyapsizmi? Xonim, juda charchadim. Sinnikni ko'rmoqchiman. Uni kuzatib qo'ying. Xo'p, xonim. Rahmat, xonim. Tay, Xaxumoni telefonini tekshir. Qamoqxonada ham kimlardan xat olganligini aniqla. Xo'p, bo'ladi. Sevgiling o'lsa nima bo'ladi? O'shanda hammani o'ldirishni boshlaysan, ha? Sen birinchi bo'lasan, ablah. Axir aytdim-ku, meni to'xtatishning yagona yo'li o'ldirishdir. Eshitaman. Xonim, bu men. Hozir qamoqxonadaman. Bu yerdagi kameralardan aytarli ma'lumot topilmadi. Bosh kompyuterga ulanishni tashkillashtirib beraman. Ungacha o'g'irlangan ma'lumotlarni tekshirib chiqing. Ertaga albatta yangiliklarni ko'r. Ertalab shafqatsiz qotillik ro'y berdi. Jabrlanuvchi bir qancha og'ir zarbalar oqibatida qurbon bo'lgan. Uning ismi McQueen Yan. Kechirasiz, xonim. Qani boshlang. Savonadan topilgan sim karta ro'yxatdan o'tkazilmagan. Qaldirg'ochda ham barmoq izlari bo'lmagan. Tuzni ham tahlil natijalari tayyor. U qotilning uydan topilgan tuz bilan bir xil ekanligi aniqlandi. Mana u. Bazadan ham Fu Yu Sao barmoq izlari topildi. Mana. Uning haqiqiy ismi Yun Hoi San. Gonkongga 16 yoshida kelgan. U haqda yana ko'proq ma'lumot toping. Iltimos. Xo'p, xonim. So'nggi 5 yilda Gonkongga kamdan-kam kelgan. Ko'proq shahardan tashqarida bo'lgan. Tay O, bu ustan qolgan merosni olgan. Topilgan tuz ham aynan shu hududda ishlab chiqarilgan. U hozir o'sha yerda bo'lishi mumkin. Xonim, u yerni tekshirib ko'rishimiz lozim. Tay O. Qaytaraman. Fung Yusao hozirgacha gumondagi shaxs xolos. Uni faqat hibsga olish kerak. Agar qarshilik ko'rsatib qochishga urinsa, o't ochishga ruxsat beriladi. Maxsus bo'lim, tashqi tomonni ham tekshiring. Ishga kirishing. Xo'p, xonim. Bu yerda Shin Sunning ismi yozilgan. Xonim, bunga bir qarang. Gullar ham yangi. ...1987 yil 18-oktyabrda tug'ilgan, 2014 yil 25-sentyabrda qazo qilgan. U yaqinda o'libdi. Bularni hammasini joyiga qo'ying. Tay, hammaga ayt, narsalarni joy-joyiga qo'yishsin. Xo'p, bo'ladi. Barchani diqqatiga, nishon yana qaytishi mumkin. Hushyor turing. Ah!
Chen Siu'nun şahsi malumatlarına göre ertege onu tug'ilgan kuni. Feng Yusao qaytib kelishi kerak. Uyni atrofiga kuzatuv kameralarini o'rnating. Tay janubda bo'lasiz. Xo'p xonim. Nangi shimol tomonda. Xo'p xonim. Qolganlar 4 qismga bo'linadi. Birinchi guruh uyga joylashadi. Xo'p xonim. Hududda juda ko'p tor yo'laklar bor. Bu harakatlanishda noqulaylik tug'dirishi mumkin. Hushyor bo'ling. Bu gal u qo'limizdan chiqib ketmasin. Buyuraman. Rahmat. Buni bog'lab qo'yaman. O'zim bog'layman. Hammayla. Nega hamma narsani zimmangga olasan? Mashhur bo'lgan kuning o'z olamingda yolg'izlanib qolding. Tamaddi qilamiz. Feng Yusao seni raqibingmi? Nima demoqchisan? Bu mening ishim. Seniki emas. Bu politsiyaning ishi. Seniki emas. Nishon hududga kirdi. G'oyib bo'ldi. Feng Yusao qochdi. Tez zudlik bilan uni qo'lga oling. Kamerani yana bir tekshir. Tezroq. Sir, bunga bir qarang. Xonim, boshqarmadan. Rahmat. Eshitaman. Hoziroq Xaxumoni hibsga oling. U Feng Yusao bilan uchrashgan ekan. Ular o'zaro til biriktirgan bo'lishlari ham mumkin. Hozir videoni yuboraman. Tushunarlimi?
qimirlama. Qo'lingni ko'tar. U bilan tiling bir ekanda. Qarang xonim, bu singing. Qimirlamang. Qoching. To'xta. Qimirlama, to'xta. Qimirlama. Tay, hammaga xabar qil. Darhol Xaxumoni qo'lga olishsin. Diqqat, Xaxumoni hibsga oling. U juda xavfli, ehtiyot bo'ling. Xaxumoni tinch qo'y. Sen olsang, o ham kuchayadi. Xaxumo qochyapti, zobit yaralangan. Shuni kung fu deb ataysanmi? Haqiqiy kung fu hozir ko'rsataman senga. Meni eshityapsanmi sen? Xonim, Xaxumoni topolmayapmiz. U hech qayerda yo'q. To'xta. Tay, qayerdasan? Zobit yaralangan. Yordam kerak. Qaytaraman. Zobitga tez tibbiy yordam kerak. Uyda yarador bor. Tez yordam kerak. Qaytaraman. Tez yordam kerak. Manzilni bering. Fung Yusiao uyda. VC guruhi qabul. Merganlar guruhi qabul. Kimdir eshityaptimi? Tez yordamga boramiz. Thank you.
Biz yaqinlashdik, vaziyat qanday? Jinoyatchini suvda ta'qib qilyapmiz. Oling, tezroq. Uni oldi tomondan o'rab oling. Bilan aloqam yo'q. Hammasini tushuntiraman. Tan olaman, u meni ko'rgani kelgan. Lekin maqsadi boshqa edi. U hamma raqiblarni yengach oxiri meni ham mag'lub etmoqchiligini aytganda o'shanda. Xaxomo, sen haqiqiy kungfu ustasisan. Sen bilan olishmoqchiman. Istaysanmi, yo'qmi, shunday bo'ladi. Aslida shunday bo'lgan. Nega buni boshida aytmagansan? Bunga sabab bor edi. U bilan ko'rishganimni aytsam, menga ishonmagan bo'lardingiz. Men esa seni yukni himoya qila olmasdim. U shu yo'l bilan meni qo'rqitmoqchi edi. Sen yek hozir ham fushanda. Kurashdan bosh tortsang, men uni o'ldiraman. Sen u bilan kurashishni istarmiding? Menga qarang. Bularni hammasini Sinnik uchun qildim. Sizga yordam bersam, Sinnik ham xavfsizlikda bo'lishiga umid bog'lagandim. Unga Shao esa oxir-oqibat uni o'ldirishi mumkin edi. O'shanda men chorasiz qolardim. Uning uchun hammasiga tayyorman. Xaxumo! Xaxumo! Xaxu! Xaxumo! Beri kel. Sir. Endi dam olishing kerak. Ishni zimmangizga olasizmi? Rahbariyat menga ham ishonch bildirmadi. Vaziyat izdan chiqqani uchun ular meni boshqa bo'limga o'tkazishyapti. Ertaga Guangzhouga ketaman. Buyruq shunday. Lekin bu ishimizni yanada qiyinlashtiradi-ku. Hamma ishini davom ettiradi. Sen bilan mendan boshqa. Xonim. Vanta orolini o'rab oling. Vertolyotlarni chaqiring. Qochoq hali uzoqqa ketmagan. Uni zudlik bilan qo'lga olishimiz lozim. Sir, guruhingizni ham yordami kerak bo'ladi. Albatta. Rahmat. Ishga kirishinglar. Xo'p bo'ladi.
Onu tanıysan bunu siz yapman. Nega bu haqda indime yapsan? O jang sanatiga mukassadan ketgan. Tilimsiz menga xat yo'llarda ko'p savol berardi. Uni qotil ekanini bilmagandim. Xayolimga ham kelmagan. Qotilni shogird qilibman. O'zingni ayblama. Politsiyaga yordam berib to'g'ri qilgansan. Seni aybing yo'q. Bilmadim. Lekin nimadir qilish kerak. Bunday qilmayman deb so'z ber. O'tinaman. İltimos, u bilan kurashmagin. Haqiqiy kung fu qanday bo'lishini men senga ko'rsatib qo'yaman. Mana ko'rasan. Sening kung fu bilan kurashishim kerak. Katta xatoga yo'l qo'ydim. Uni o'zim tuzatishim kerak. Qo'llar, oyoqlar, qurshovlar, so'ng qurol. Ichki quvvat manbaidagi me'yor. Qo'llar, oyoqlar, qurshovlar, so'ng qurol. Ichki quvvat manbaidagi me'yor. Keyin nima? Keyingisi kim? Punk Ip, Wung Chit, Tarun Kin Yu, Mak Vin Yan, Siu Ho Hien. Siu Ho Hien, 67-29 rakamlı yük maşinası. Seni uzoq kutdim. Meni bosib ketmading. Demak, jangga tayyorsan. Bosib ketsam oson qutilarding. Endi o'zim seni gumdon qilaman. Yaxshi. Unda boshladik. Vaqtni cho'zmasdan. Lu Kyunsum xonim. Ha, eshitaman. Bu Su Kok Hin. Ha, xumo qo'ng'iroq qilishimni aytganda.
Ko'rding shuma? Tugatganim yo'q. Qaytar. Uni nima deganini eshitmoqchiman. Ha, shu yerda. Ah!
من خخ و مانه جده و ساخ کت کندم خانم بول من والدر بوله قال والدر منه والدر بولسن چه Bu seni ofatlardan saqlaydi degan umiddaman. Yo'q. Xo'mo. Sen yutqazding. Tan olaman, sen eng kuchli raqibimsan. Lekin haqiqiy konfu ustasi. Konfuni haqiqiy ustasi menman. Meni o'ldirmay chak qilding. Xaxumo, eshityapsanmi? Tez yordam yo'lla. Bardam bo'l. Xaxumo, bardam bo'l. Chakki qilding. Fun yusao, qimirlama. Qo'lingni ko'tar. Yo'qsa otaman. Xaxumo, Xaxumo. Uch oydan so'ng. Xaxumo, senga kelishdi. Oy, chap qo'limchi. Kutib tur, hozir qaytaman.
Salom. Senga qarab turganingiz uchun rahmat. Ahvol ancha yaxshilandi. Yaqinda shifokorlar uyiga javob berishadi. Hatto yana jang san'ati bilan shug'ullanish ham mumkin ekan. Inspektor Lin nazorat qilib turdi. Ko'rsatmaga amal qildim. Rahmat. Rahmat. Har bir inson tinchlik va baxtni istaydi. Faqat birinchi bo'lishga urinish kishini yolg'izlik atalmish zulmatga uloqtiradi. Bu esa chinakam baxtsizlikdir. Menimcha yordamni rad etmasdan birgalikda kelajakka umid bilan boqish lozim. Har bir kun uchun birgalikda quvonish lozim. Haqiqiy baxt mana shundadir. Birinchi bo'lishga intilish esa xayolimga ham kelmagan. Film Mening yurtim telekanali buyurtmasiga asosan Favvora film studiyasida dublyaj qilindi.
Thank you.